Xitoyni mashinalaridan zerikkanlarga, baribir o'zimizni Gentra zo'r ekan deganlarga bitta Gentramiz keldi. Gentra so'raganlarga jo'natib qo'yasizlar, layklar uchun rahmat. Endi boshlamamizni bitta обзор qilib beraman, bitta-bitta sanayman agar adashib ketmasam. Mashinamiz 2023-yil. Mashinaga nimaiki qo'yilgan bo'lsa, faqat original qo'yilgan. Oldi orqa американка fara, лобовой, balon 100 kilometr hali yurgan yo'q. Balonimiz 100 kilometr yurgan, yumshoq balon qo'ygan. Тонировка ga ruxsatlari bor 1 yilga. Полный mashinamiz шумка. Qora erkatoy so'raganlarga jo'natib qo'yasiz. Endi ichlarini qarang. Malibu rol, bar, mar, чехол, полик. Mashinani kelasizlar, olib minib ketaverasizlar. Gentralarda oxirgilardan bularda tinig'i tiniq turaveradi. Hech qachon narxi tushmaydi. Gentrani o'zini ishqibozlari bor. Shu mashinamiz yoqqan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasiz. Pastga egasini nomerini yozib qo'yaman. Egasi bilan gaplashaverasizlar. Mashinamiz narxi 13 700. Kimga qiziqarli bo'lsa, telefon qilaverasizlar.